Esimda bor, biz bir to'da murg'akkina bolalar tinglar edik gala bobo dostonlarin berilib mung'ayardik xush do'mbira qilsa nogoh nolalar bek alpomush g'olib kelsa qo'yar edik kerilib bizga nima demas edik bola qalbi beg'ubor quvliklari bo'lsa hamki haqiqatga to'ladir kimda kimki tilagida yuragida o'ti bor haqiqatdan judo bo'lgan kuni ruhan o'ladir mung'ayardik xush do'mbira qilsa nogoh nolalar garchi bizlar bilmas edik qayg'u nima g'am nima qaldirg'och oy hasratlari dilimizni poralab so'rar edik yali bobo qaldirg'och oy bo'lgana bo'lgan bolam hali ham bor desa ko'kda boshimiz biz tuproqli ko'chalarda changlar bilan uchardik lekin nogoh duch keldi-yu quvvatqul tengdoshimiz alpomish yo'q boychi bor yo'q degan g'amga uchradik ana shunda bilasizmi azizidan ajragan kishilarday qotib qoldik biz bolalar g'amgusor so'ng men dedim quvvat jo'ra yaxshilikcha jo'nab qol gala bobo aldamaydi alpomish bor barchin bor bularning bari matal bari cho'pchak dedi u to'xta dedim taysalladi u qochmoqchi edi-yu alpomishga taqlid qilib ko'tarib yerga urdim garchi tog'lar titramadi lekin uni uchirdim shundan beri 40 yillarcha o'tib ketdi oradan kattalarning ichida ham quvvatqullar bor ekan lekin hamon men ularga hayqiraman barchin bor ana oppoq bulutlarning orasida boychi bor ana uning ko'zlarida chaqnab ilohiy havas ul yulduzni oy barchinni ko'zlab ko'zlab uchadi boychi borning biqinida qanoti bor 14 gaz shamollarni o'qday yorib bo'zlab bo'zlab uchadi jonidan ham suyagidan og'riq o'tib boradi axir mixlar qoqilgandir uning tilla tuyoqlariga tishlarini tishlariga qo'yib ketib boradi chidab qattol g'animlarning qiynoqlariga marra yaqin bir ozgina bardosh qilgin boychi bor sen hammadan aqllisan jonivor sening porloq yuraging ham axir nurdan ziyodan sen ham faqat zahmat chekib o'tayapsan dunyodan ko'zlaringga qadalgandir qara qator miltiqlar senchi uchib boradursan yuzlaringdan oqar qon bir zamonlar tuyog'inga sanchilgan o'sha mixlar goho mening dilimga ham qadalib turar yomon yana ham yo'llaringni o'ramasmi g'animlar zoti kim edi deb so'ramasmi g'animlar u ne bo'ldi hammasidan o'zib ketding jonivor tutib olsa endi yana qiynamasmi jonivor nafas yutib o'ylayapman hamon shu o'y boshimda seni kutib alpomishu oybarchinning qoshinda bek alpomish tarafinda g'animlarla solishib axir hamon yashayapman
alplar bilan olishib, ular ko'pu, biz behad kam, lekin kam kuch emasmiz. Davlatimiz biz ulardan asli kam ku demasmiz. Sen nur kabi yayrab uchgun, sen qo'shiqsan boychi bor, nokaslarning qo'shiq bilan axir qanday ishi bor? Mana kishnab yubording-ku, hech qolmagin oh urib, yana uch kun yulduzlarga qanotingni yoz endi, men turibman tishim bilan mixlaringni sug'urib. Sen turibsan uchmoqqa shay, uchmoq senga soz endi.